بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. سوال: ayol kishi agar bilibmi bilmaymi nima qilib bo'lsa ham homilasini o'ldirsa, ya'ni homilasini tushirgan bo'lsa, kafolat bormi? Ba'zilar 3 kun kafolat tutib beradi deganimiz shu to'g'rimi debdilar. Homilani oldirib tashlashlik kabira gunoh. Agar bu ish homilaga jon kirgizilishidan oldin bo'lsa, ya'ni to'rt oyligidan oldin bo'lsa, to'rt oyligida homilaga jon kirgizilinadi. Bu holatda bu katta gunoh, albatta nojoiz. Lekin bunda shariatda bu hali odam safiga kirmaganligi uchun unga kafforat belgilanmagan. Bu Allohga qattiq istig'for qilib tavba qiladi, sadaqa qiladi. Ammo agar unga ruh kirgizilgandan keyin, to'rt oydan keyin homilani tushirgan bo'lsa, bu odam o'ldirish bilan barobar. Odam o'ldirish bilan barobar, agarcha ayol o'zi qilgan bo'lsa ham yoki unga eri buyurgan bo'lsa ham. Ikkalasi bo'lsa, biri bo'lsin, shu farzandini o'ldirgan bo'ladi. Farzandni o'ldirganda, bu mu'minni bir insonni, ya'ni o'ldirganda Alloh taolo ikki hukmni qo'ygan. Birinchisi diya, ikkinchisi kafforat. Diya va kafforat. Ikkita hukm bor, bir emas, ikkita: diya va kafforat. Aslida tirik jonning diyasi 100 ta tuya. Bir odamni o'ldirgan bo'lsa, uning diyasi 100 ta tuya beriladi. Ya'ni qotil shu o'ldirilgan insonning ortidan qolganlarga berib chiqadi 100 ta tuyani. Agar ayol bo'lsa 50 ta tuya. Bola bo'lsa-chi? Bola bo'lsa, bu g'urratu abdin aw amah deyilgan. Ya'ni bitta oppoq qul yoki bitta oppoq cho'rining narxini to'laydi. Homilani o'ldirishlik diyasi shu. Diyatul janin g'urratu abd aw amah. Homilani o'ldirishlikning diyasi bir oppoq qulning yoki oppoq cho'rining narxi. Nega oppoq? Chunki qimmat bo'ladi oppoq. Oppoq qul va oppoq cho'ri, bu qimmat bo'ladi. O'sha narx bu qancha? Buni ulamolar taqriban ayolni diyasini 10 dan 1 ga teng deyishgan. Ayolning diyasini 10 dan 1 ga teng deyishgan. Ayolning diyasini aslida yuqorida nima dedik? Erkak diyasining yarmi dedik. Demak, chaqaloqni, onaning qornidagi bolani, ya'ni onaning qornidagi bolaning diyasi nima bo'ladi? Erkakning diyasini 10 dan 1 ning yarmi bo'ladi. Erkakning diyasini pulga choqsak qancha bo'ladi bu? Pulga choqsak qancha bo'ladi deganda, taqriban 36 kilogram tillaga teng. 36 kilogram tillaga teng deyiladi. Shu taqriban shuncha miqdor. Endi buni ana shuni 10 ga bo'lasiz. 10 ga bo'lasiz. 3 kiloga 600 mi? Shuni endi yana yarmini chiqarasiz. 1 kilo 800 gram tilla. O'rtacha hisobi shu bo'ladi. Tushirgan homilangizni diyasi 1 kilo 800 gramdek tilla. Shuni siz kimga berasiz? Shuni siz shu bolani ortidan qolganlarga berasiz. U bolani masalan otasi shu homilani oldirib tashla deb ishtirok etmaganmi? O'shanga. U bolani akalari, u bolani opalari bormi? Va hokazo. Shuni ortdan qolganlarga beriladi. U bolani ortdan qolgan merosxo'rlarga beriladi. Ya'ni qorindagi bolani ortdan qolgan merosxo'rlar bular o'sharga beriladi. Ayolga hech vaqo, ayol o'zi to'laydi o'ldirgani uchun. Ayol o'ldirgani uchun o'zi to'laydi. Bu hali diya xolos. Kafforat ham bor. Diya bu bandalar bilan bandalar o'rtasidagi muomala xolos. Alloh bilan sizni o'rtasidagi yana hali muomala bor. Bu kafforat deyiladi. Gunohingizni kechirilishligi uchun. Kafforati tahriru raqaba, bitta qul ozod qilish. Qul yo'q hozirgi kunda. Shuning uchun oyat davomida Alloh taolo aytganki, "Faman lam yajid fasiyamu shahrayni mutatabi'ayni." Kim agar qul topolmasa, 2 oy ketma-ket roza tutib beradi.
2 oy ketma-ket roza tutib berasiz. Uzluksiz. Bu sizni yuqoridagi hali hukmni soqit qilgan yo'q. Ikkita hukm bor, takror aytibman. Alloh bilan sizning o'rtasidagi bo'lgan hukm bu kafforat deyiladi. Men kafforatni o'tdik. U siz qilgan gunohingizni yuvish uchun 2 oy ketma-ket roza tutib berasiz. Endi o'zingiz bilan mana uni jinoyat qilgansiz siz akalariga ham, ukalariga ham. Bitta sizning ishingiz emas bu, meni bolam qolasam tushiraman, qog'ozim qoldiraman. Siz jinoyat qilgansiz. Birinchidan, agar tushirgan ayol o'zi tushirgan bo'lsa, otaga jinoyat qilgan, ota uni buyurmagan bo'lsa, otani bolasini o'ldirgan. Ikkinchidan, shu bolani mana akalari bormi, opalari bormi, kim bo'lgan bo'lsa, o'shalarga jinoyat qilgan. Chunki ular ukasini o'ldirgan bu. Hozir sizni kelib biror ukangizni o'ldirsa, qanaqa qilasiz? Siz shunaqa qilgansiz, ularda ukasini o'ldirgansiz. Opalar yoki akalarni. Siz demak, ana shunda ularni haqqini ado qilishingiz kerak. Ularga yuqoridagi diyasini to'lashingiz kerak. Diyasini mana shuncha aytdik mana. Mana shuncha pul bo'ladi. 1 kilo 800 gram miqdorida tillan pulini berasiz. Bu shariat. Va shuncha narsa qilamiz desa, ana uni bolani o'ldirishdan oldin o'ylashlik kerak. Bolaga ruh kirgizilgandan keyin, 4 oydan keyin, ya'ni bolani tushirildimi, odam o'ldirish bilan barobar bu, tamomiy. Odam haqiqatdan. Undan oldin bo'lsa, mana bu ishlar yo'q. Faqat ehtiyoj uchun kafforat qilsangiz yaxshi. 2 oy ketma-ket roza tutib bersangiz. Alloh a'lam.